Xo'p, so'ymaylik shuni, ey, baraka topkurlar, chuchtori narsani, aka, qo'ysangizchi. Ha, bo'ladigan gap gaplashaylikda. 610 kilo, 600 kilo hisoblaganingizda, 45 mingdan hisoblaganda ham 27 million bo'lyapti-da. O'zingiz narxingizni hisoblaganingizda ham. Chiroy uchun aka, men uni aka, men mana shu olib ketamiz buni. Rostdan so'ymaydi. Otim ko'p so'yiladigan. Hozir olib boraman. 30 ta chiqib otim turibdi. Aka, qo'shtirmang aka. Aka 45 mingdan bo'lib ketdi. 27 million bo'lib ketdi. Ha. Erim xizmatda charchaman. Rahmat. Men aka, minaman buni ozdiraman. Bu semiz aka. Bu semiz narsa menda ketmaydi. Go'shiga ham qiynalamiz sotishga, to'g'risi. Bizlar yangi yo'lda yog'li yemaydi. Shuning uchun toy so'yaman. Kichkina kichkina toy so'yaman. 150 ta 160 talik. 43 ming, 44 ming mingizni qotirmayapman. Hozir aytyapti. Men 2 ming so'm, 3 ming so'm qo'shaverasan. O'sha to'g'ri keladigan bo'lsa, men o'zi erkakcha savdo qilaman aka. 45 ming so'mdan 27 million toza pul bo'ldi. Oling keting aka. Buni so'ymayman aka buni. To'g'risida, ha. So'yadigan narsa hech qiz emas, lekin bu yog'li aka. Tushunding? Bizani yangi yo'l yog' yemaydi. Ishoning, yog'li. Mayli, keldingiz aka, men qaytaradigan belaz bola emasman. Aytgan o'zingizni og'zingizdan chiqqan 45 mingdan gap pulingizni beryapman, tog'a. Bering, men 44, 43 deb miyangizni qotirmayapman. Mana pulim aka mashinada, oling keting. Qo'y, meni ham qiynamang, o'zingizni ham qiynamang, otga ham qiynamang so'yib aka. Klientlarni ham qiynamanglar yog'li narsa berib. Xalqi bunaqa go'sht yemaydi-da, yog'li go'sht. Tushunasizmi? Yog'siz toy yeyishadi. 27 million deyapman. Aka, mana qarang, mana qarang. Uni qo'ying gapni, bering bo'ldi. Men qaytarmayman aka otingizni. Mana qarang-da, aka, gapni eshiting. Eng qimmat narxda menga tortib beradi. Bu yerda siqam qog'oz ham kuymayapti, tarafdan ham, man tarafdan ham aka. To'g'ri tushuning. 27 million bo'lyapti akalar. Realni man qilmang aka, qiynamang meni ham. Mana shu otni qoshqog'iga qarab o'tirib beraylik, shuncha odam ishingdan bitkazib ketinglar. 27 so'm. Men oling, 27 yarim. Siz gapingiz aka, gap bo'ldi, bo'ldi. 27 yarim. Bor aka. Yengil bersangiz oldim, bo'lmasa olmayman. Baraka. Egar hisob. 610 kilo keldi akalar ukalar. 27 million 500 ga shu akadan baraka bo'ldi. Chin ko'ngildan baraka aka. Baraka. Siz videoga chiqasiz, rozi bo'lasiz. Barakasini bersin. Xudo xolasa. Yo sotib yuboramiz, yo boqib yuboramiz. Shu, lekin so'yishga sal yog'lilik qilyapti-da. O'zim toy so'yaman-u. Aka, mana qarang, hozir 2200 dollar beraman. 27,5 milliondan 2200 olib tashlaymiz, qolganini so'm beraman. Aka, mana 20, 21, 22 bu yoqda aka mana. 2200 dollar berdik, qolganini so'm beramiz. Bitta sanab oling aka. Rozi bo'ling aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Xo'p. Ot baraka bo'ldi. Chempioni.